Kameracı. Mana men ol. Assalomu alaykum barchaga, akala, ukala, yaxshimisizlar? Kimdadir 3000 dollar pul bor, kimdadir 2000 dollar pul bor. Uyingiz bor, joyingiz bor. Uyda yotibsiz, nima ish qilishni bilmayapsizmi? Sharoit bo'lsa ham. 3000 dollarga Matiz olib, ertalabdan kechgacha kira qilib 100 ming pul topgan yaxshimi yoki 3000 dollar pul sarflab kuniga 200 ming, 300 ming pul topgan yaxshimi? Bu agar sezon basli paytda hisoblangani. Agar sezon paytda hisoblasangiz uni kuniga 500 ming so'mlik bor. Kela o'sha biznes ko'rsatamiz. Do'stlar, bugungi videomiz Gipekamin bu ommalashyapti, juda ham zo'r. Kroshkani o'rnini, ular qolganini damini oldiradi. Daromad kuchli, eng qizig'ini aytib beraman. Bunda ortiqcha shogird, ishchi ol, buni ol, oylik to'la qilmaysiz. Kuniga 5 million yo bo'lsa, 5 ta ishchi bo'lsa 5 million, 1 milliondan bo'lganda ham, yo bo'lsa 2 milliondan bo'lsa 12 million, bo'lsa 10 million to'la oylik to'la yunmaysiz. Akis, ukis, kelaversa uylangan bo'lsangiz, oylik deylar, ya'ni ayolingiz, xotiningiz Billa mesela kichkinagina uy sharoitida ish qilsangiz bo'ladi. Shuni imkon qadar sizlarga to'liq ma'lumot beramiz. Qana holatda tayyorlanadi, nech pul qoladi, qanday dasmaya qilsa bo'ladi, nech pul bilan foyda kirsa bo'ladi, nech kunda. Bu akamiz 6 oyda o'zi shogird o'tib turib, 6 shogirddan chiqaribdi. To'liq videoda boshladik, bizdan uzoqlashmanglar. Albatta, yoqsa like bosinglar, yoqmasa dislike bosinglar. Kommentariyada o'z fikrlaringizni yozib qoldiringlar. Do'stlaringizga podelitsiya qilib, boshqa kanallarga jo'natinglar. Boshladik bo'lsa, obzorni qilib beramiz. Bo'lmasa, videolarimizni boshladik. Assalomu alaykum Jamoliddin aka. Vaalaykum assalom. Assalomu alaykum. Rahmat. Xonadoningizga kelib oldik aka. Uzr endi, bitta video qilib beramiz aka. Odamlarga borini aytish kerak aka. Birinchi bo'lib. Aka, mana shu uy sharoiti, mana tandirxona, oddiygina o'choqli, oddiygina remontsiz. Bu uyati yo'q, seriozni aytganda uyati yo'q. Masjidda boshlagansiz aka. Albatta, shu yerda boshlaganman biznesni. Xo'p, shu oddiy joyda mana tomlari ham yo'q endi. Oddiy borini aytish kerak odamlarga. Lekin mana joylarni qilibsiz, zo'r. Qichamgina menga yoqdi, qarang mana stilli assortiment. Aka, bu nech pul bilan boshlanadigan biznes? Avvalambor assalomu alaykum aziz obunachilar, azizlar, aka opa singillar. Biz hozir Namangan viloyati Chust tumanining Damobod qishlog'ida turibmiz aka. Bu yerda shu Gipkamin ishlab chiqarishdan boshlaganimizga ixtiyor aka shu 5 oy 6 oy vaqt bo'ldi. Hozir bu biznesni boshlash uchun boshlamoqchi bo'lgan insonlar uchun qulaylik tomoni katta pul kerak emas. 50-60 million pul sarflanmaydi. 2000-3000 bilan boshlasa bo'ladi. 2000-3000 atrofida bemalol boshlab olib, oyoqqa turib ketib, chetga chiqmasdan shu yerda o'zida chet pulni topsangiz bo'ladi bemalol aka. Harakatga bog'liq. Ha, albatta harakatingizga bog'liq. Endi hamma joyda ham harakat qilmasangiz bo'lmaydi. O'z ustida ishlab, yangiliklar qilib, insonlar rozi qilib, ularni naqshlar chiqazib, ularni hammasini kelgan insonga noldan o'rgatamiz. Boshda videoda boshda aytib o'tdim, salomlashganda oilaviy ayollardan o'rgansa bo'ladimi? Albatta. Biz hozir akam bilan birga chiqazamiz. Akam bo'lmagan paytlarda uydagilar, boshqa aka-uka, opa-singil, ayolim, har xil insonlar bilan qilsangiz ham bo'ladi buni, ya'ni bu degani ishchi olib rasxod qilib o'tirmaysiz. Oila shunday ishchi qilsa bo'ladi. Oilangiz zayint bo'ladi aka. Yana shu yerda bitta narsani aytib o'tamiz. Akamiz haqiqatda juda ham chekka joyda ekanlar. Namanganning chegara hududi ekan. Ha, chegara hududi. Chegara hududida yashab turib, shunchalik daromad yana shu gap rostmi? Boshida aytib o'tdim. 6 oy o'zi shogird ekansiz, chiqqaningizga endi uje 6 sami shogird chiqardingiz. 10 ga yaqin aka. 10 ga yaqin, men 6 ta debman. Ha, demak 10 tadan. 10 tadan. Ulardan 3 ta 4 tasini o'zining sexlari bor, ishni yo'lga qo'yishgan hozir. Ular ham sizdan ham kuchayapti. Ha, bizdan. Bekorga aytilmaydi, shogird ustasidan o'tmasa shogird emas deb. Albatta aka. Aka, buni bitta tayyorlab bersak bo'ladimi? Bitta jarayon. Albatta, bemalol. Bizda hech qanday sekret yo'q. Bu nima bu? Mana qolib nima bu? Bu qolib, qolibchida biz ishlab berib, naqsh chiqazganmiz. Buning ichida gullar qilib turib, buni o'rgatamiz yoki zakaz beradigan insonlarga chiqazib beramiz aka. Buni materiali, bu Gipkamin, bu fasadning aboyi hisoblanadi. Bu stiklaxos degan material bilan. Material. Qorashtiriladi. Kley bilan hozir birgalikda sizlarga chiroyli qilib beramiz. Borini ko'rsatib beramiz. Borini aka. Bu kley aka. Bu kley, bu turetski kley, sifatli kleyimiz ham. Bu kley baquvvat, chidamli. Mana kleydi. Stiklaxos materialga surtaymiz. Bunga ko'p vaqtingiz ketmaydi chiqazish uchun. Og'ir ham mehnat emas, boy aytganimdek. Ikki, ya'ni ikkita odam aka, ixtiyor aka. Bemalol ishlasa chiqasa bo'laveradi, ya'ni. Bir kunda nechta chiqarib, nechta foyda qilsa bo'ladi? Aka, bir kunda agar klientingiz bo'lib tursa, tez ishlasangiz 100 kvadrat 2 kishi. Agar o'rtacha me'yor bilan ishlasangiz, dam olib 50 kvadrat chiqasa bo'ladi.
Hop 50 kvadratı kança payda kaladı, 100 kvadratı kança payda kaladı. 50 kvadrattan kamı da sizge 50 dolar kaladı. 100 kvadratdan 100 dolar. 100 dolar kaladı yani. Bu zakaslarınızga qarab. Ha, o yüzden marketingizni qo'llashingizga qarab, keyin mana shunaqa reklamalar qildirib, sotishingizga bog'liq, to'g'rimi? Sotuv tizimi birinchi navbatda. Любой mahsulotni ham yana bitta narsani aytib o'taylik, haqiqatda bu ishlab chiqarasizmi, non ishlab chiqarasizmi, ustamisiz, qatdan bo'lishingizdan qat'i nazar, o'zingiz sotib bilishingiz kerak. Bu biznes qonuni ko'pchilik bilmaydi. Birinchi navbatda reklamani kuchaytirib, yo'lni bo'ylariga qilib, e'lonlar berib, ular kanallarga ham, Telegram gruppalarga ham u o'zingizga bog'liq. Faqat nechchi xil gulni o'rgatasiz, farq yo'qmi? Nechchi xil? Bu cheklanmagan, 100 xil, 1000 xil, ya'ni bu cheklanmagan tarzda bu. Yetkamindan qaysi yo'nalishlarda chiqarishni, yo'nalishni o'rgatamiz, o'sha yo'nalishlarda xohlagan gullarni chiqazib olishadi. O'zi chiqarib olaveradi. Bu albatta. Buni mana ko'rib turibsiz, kelay tayyorlashni menga 1 daqiqa vaqt ketdi. Endi buni qolipga olib chiqazish uchun ham 1 daqiqa vaqt ketadi. Ya'ni rasa oshib borsa 5 daqiqa, 3 daqiqada bemalol chiqazaverasiz ya'ni. Harakat qilsa bo'ladi. Ha, albatta. Endi bu videoga ko'rsatyapmiz. Xato kamchiliklarimizni uzr so'raymiz. Ishlanayotgan jarayonni biz akamizga iltimos qilganligimiz uchun videoga chiqarib ko'rsatib beryaptilar bittadan. Mana shunday holatda yasaladi. Aka, keyin bu qishki kunida mana shunday ochiqligida qilsa bu muzlab netib qolmaydimi? Qanaqa bo'ladi bu? Qishki kunida endi uni ham hozir yangi yo'llarni qilyapmiz. Yangi retsept topdik. Xudo xolasa buni muzlamaydigan yo'llarni qilish harakatdamiz aka. Sexingiz endi hozir biz seximizni bu yerda boshlanishda endi mablag'imiz juda hammasi yetmagan uchun shu yerda boshlaganmiz. Xo'p, nimaga u bolg'a? U bolg'a nima? U bolg'a buni urib, udar tushib, kilega tosh yopishadi va o'shandan pechat olamiz. Hozir tomosha qildik. Yengilinga ursangiz ham bo'ladi. Bo'ldi. Bo'ldi, shu bilan chiqadi. Mana 2 daqiqa vaqtimiz ketadi. Zo'r ekan-da, ham og'ir, eng asosiysi menga yoqqan joyi og'ir ishmas ekan. Og'ir ishmas ekan. Endi qishki kunda jicha salafan tortib, o'zingiz ham baribir sovuqda ishlanmaydi, jicha o'zingizni himoya qilsangiz, bu ham o'shanga yarasha chiqadi. Bu olib qo'yiladi-da bunisi. Ha, bunisi olib qo'yiladi bunisi. Yarim tayyor holatda. Bu tayyor holat uchun. Hozir sizlarga havola etamiz. Hoppa, mana, ammo gulli ham zo'r chiqibdi mana shu yer haqiqatan. Menga mana shu gulni yoqdi. Mana unga nisbatan shu gulni yoqdi aka. Yarki rangi chiroyli. Bundan hozir ko'p bannerimizni ham ko'rsatamiz. Hozir assortimentlarni ko'rsatamiz. Endi buni olib laklaymiz buni bir rez. Bir marta, keyin u lakdan keyin ikkinchi laklaymiz, shu bilan keyin klientga jo'natamiz. Ha, bo'ldi. 2 marta laklab olish kerak, keyin undan keyin etajerkaga qo'yib beradi. Qurish kunida necha kunda quriydi? Necha soatda? Bir 6-7 soatda birinchi lakdan keyin yana ikkinchi lakni beramiz. Yozgi kunida-chi? Yozgi kunda endi havo issiq bo'lsa 2 soat, 3 soatda birpasda tayyor bo'ladi, o'zi tayyor. Bo'ldi, keyin endi buni sepib, neta nima qilsa bo'lmaydi. Keyin bu yonmaydi deysha, to'g'rimi? Ha, bu yonmaydi aka. Bu uncha-unchaga baquvvatlar, hozir bannerimiz jarayonida ko'rsatib o'tamiz sizlarga yana. Bo'ldi, bo'lmasa ketdingmi aka, oldilar ko'rsatmaydimi? Albatta. Ketdim bo'lmasa. Mana do'stlar, bo'lmasam tashqi tarafi bu ko'chada o'zlarining uylariga qilganlar. Bundan tashqari yana hozir mana ichki tarafi, ichki tarafini yana to'liq ko'rsatamiz. Birinchi zarar bas tarafini ko'rsatib o'taylik, yani loy surkayotgan jarayonlarni. Hoppa, hozir 1 minut. Mana o'tib olay. Xo'p. Aka, nima qilyapsiz endi? Aka, buni hozir yuvib bo'ladimi degan insonlarga savolga javob berib o'tamiz. Ha, loy-a, loyda, mana haqiqiy loyda surtib, devorni hech narsa qilmasligini bir yuvib ko'rsatib beraman. Isbot tariqasida. Isbot tariqasida. Ha, mana o'zlarining uylari, birovniki ham emas. Shtobi ishonch bo'lish uchun loyda hozir karcherda ulab olsak, xudo xolasa ko'rsatib beramiz. Uzoqda turasiz, sachrak. Ha, yaqinroqdan mana. Karcher suv sepib chachramasligi uchun bu tarafga nima qaz uni yoqib beraymi? Hozir yoqishadi. Bu yozda ham chidamli ekan ob-havoga, qishda ham O'zbekistonda iqlimiga bemalol chidamli narsa hisoblanadi. Bu chidamli narsa aka. Sokil qismlarimizga granit toshlardan ham qilib beramiz. Xo'p, mana bu pastlarni ham o'zingiz qilganmisiz? Albatta, hammasi gipkamiy mahsulot. O'zi hammasi pastlari, burchaklari, mana qanday nimalari hammasi aka. Hammasi. Bosinglar. Bosoringlar. Ketdi.
Bana dostlar kaçırımız için su kemiği yaptı. Ana. Demek hatırcan yuvarlı boy vakti yuvarsa bulur ha. Zararı yok. Çayın bugün payıda yuvarlı durur ha. Siz 15 yıl gibi mil hizmetiniz. Zıkıl adakı. 10-15 yıl anık duradı mı? Elbet en kam 10 yıl inşallah Allah olasa kopu bilen 20 yıl. 30 yıl. Bana dostlar uzağda bana biz montajsız, biz numarsız tabii halatta kurset veriyaptık. Şimdi işlerini, fasollarını, güllerini kurset veriyoruz. Bol, zor bol dakika. Öçürün, öçürüp öğreyin. Şimdi işlerini kurset veriyoruz ki çıkarlardı. Bir de kolum değil mi? Bol, benim ol dakika. Bu mesela üyüde içini kurseteğimiz. Bunun için böyle güllerde kurseteğimiz. Güllerde asar simeni. Bunu akı uziz qilganmiz yo olib kelganmiz xulosa reklama uchun. Buni hammasini o'zimiz qo'limizda tayyorlaganmiz. Yopishtirishdan tortib, chiqarishdan tortib hammasini o'zimiz qilganmiz. O'zi hamma gullar, mana shu o'rgangan jarayoningizda mana shularni qilgansiz. Hammasini, ha. O'rganuvchi insonlarga buni hammasini o'rgatamiz. Zakaz bermoqchi insonlarga Telegram gruppalarimiz bor, YouTube kanallarimiz bor. O'sha yerdan assortiment tanlasa, o'sha aytgan assortimentdan tayyorlab bera olamiz. Hozir sizda necha xil assortiment bor o'zingizda? Bizda aka cheklanmagan. Cheklanmagan variant bo'ldi. Bu yerda hozir 20 dan ortiq assortiment turibdi. Zakaz bersa bundan ham ko'proqini chiqazib bera olamiz. 30 xil, 40 xil, 50 xil. Keyin siz birinchi bo'lib buni yetkazib berasizlar. Mana bitta narsani aytib o'tamiz. Yashita esdan chiqibdi aka. Buni birinchi bo'lib yetkazib berasiz. Keyin agar shogird bo'lib o'rganaman desa, uni ham o'rgataverasiz. O'rgataveramiz. Unisiga ham, bunisiga ham kelishaveramiz. Unisiga ham, bunisiga ham. Keyin buni qanchada, necha kunda yetkazib bera olasiz? Bunu zakaz bergen inson zakazimizga qarab avvalambor gülüge qarab gülüge qarab fasoniga qarab keyin bizni zakazlarimizga qarab ertaroq zakalatni berib qo'ysa u insonga navbatga turadi navbatga turib o'shangizga qarab chiqazib bera olamiz. Ha, to'g'ri, sizlarda ham hozir odam ko'p, to'ppa to'g'ri. Aka, keyin buni yetkazib berish dastavkamiz bormi? Yo'q, uyan kelishilgan holatda. Yetkazib berish vodiy bo'ylab yetkazib kelishib yetkazib bera olamiz 100 kvadratdan oshiq joylarga, ayni voha tomonlarga kelishamiz aka. Kelishgan. Ular kelishilgan holatda. Xo'p. Ko'pchiligi qiziq joyi narxini aytmadimiz aka bularda. Aka, bulardan narxi 55 000 so'm bilan 60 000 so'm orasida bo'lyapti. Bu fasoniga qarab turib, uning ichida o'zini maxsus kleyi bilan birga tayyor boradi. Usta puliga keladigan bo'lsak, agar xohlasa o'zini ustasi bo'lsa, qanday yopishtirishni ko'rsatib qo'yamiz, yopishtiraveradi. Ustasi bo'lmasa, o'zimizda usta gruppalarimiz bor. Chiroyli qilib ustalarimizga aytamiz, yopishtirib berishadi kelishilgan narxlarda. Ha, uni ham. Albatta. Demak, sizda hozir 55 mingdan 60 mingga deganingiz bu gulliga, rangiga qarab turib. Rangiga, sokul qismlariga qarab turib, fasoniga qarab turib, ularni ham tushuntirib berasiz telefon orqali. Uning ichida keyin kleyi ham bo'ladi uning ichida maxsus. Xo'p, aka, bu 1 kvadrat dedingiz. Mana burchaklarni ko'rsatsak bo'ladimi? Chekilib, mana ularni ko'rsatsak bo'ladimi? Albatta. Mana burchaklar aka, bu donalimi, bu qanaqa bular? Donali aka, bular 2 qavatli toshli, mana e'tibor bersangiz, tagi ham tosh, usti ham tosh bo'ladi. Bular donasini kelishamiz, xudo xolasa bularda ham narxini. Xo'p, endi bularda har xili bor bularda, har xil fason. Bular eshiklar, derazalarga mana ko'rib turganingizdek ramkaga olib ko'p joyga foydalansa bo'ladi. Har xilidan chiqarib qo'ygansiz buni. Xo'p, mana endi mana yana bitta narsani aytib o'tamiz. Mana 2 soat, 3 soat bo'ldi kelganimizga, to'g'risi. Suvda turibdi, eshitdimi bo'lgan yo'q mana. Suvda ham yomg'ir yog'yapti, yana emiman oldi, to'g'risi. Yomg'ir yog'yapti. Mana tagida nima edi aka? Aka, buni tagida gipkamindi mramorni toshi, tabiiy toshi ranglilari. Buni qanday bo'yaladi? Qaysi rang yoqadi insonlarga? Har xil fasonlarda qilib bera olamiz. Ko'rsatilinadi. Bu gipkamindi rangli tosh ekanda, demak mana. Mramorni toshdan qilingan bular, haqiqiy tabiiy tosh. Umr ranglari ham. Bularda o'rganmoqchi bo'lgan insonlarga qanday ranglanadi, qanday tayyorlanadi, hammasini sharoitlarimiz bor. O'rgatib bera olamiz. Zakaz bermoqchi bo'lgan insonlarga har xil ranglarda tayyorlab bera olamiz. Sifatiga ham o'zimiz garantiya beramiz. Bo'ldi, xo'p bo'ladi aka. Bo'lmasam do'stlar, imkon qadar sizlarga ma'lumot berganman degan umiddaman. Yo'qsa albatta like tugmachasini bosib qo'yasizlar, kommentariyada o'z fikrlaringizni yozib qoldiringlar. Bundan tashqari har xil stilda assortimentlar bor. Keyin yana bitta savolimiz qolib ketibdi akajon, oxirida kelib uyda yotib olib o'rgansa bo'ladimi? Albatta, uning uchun sharoit qilib beramiz. Kelib birga biz bilan yotib turib o'rganib, ovqatlarigacha hamma narsasigacha qilib beramiz. O'rganib bo'ldim, men tayyorman deb ketguncha yordam beramiz. O'rganib ketgandan keyin ham tosh sexini yo'lga qo'yib, devorga yopishtirib ketguncha biz yordam beramiz. Aloqada turasiz. Aloqada bo'lamiz. Demak, u necha kunda o'rgansa bo'ladi? O'ziga sexni bor inson, qiziquvchi inson 3 kun, 4 kun vaqt ketadi.
Hatta ne alıkladığım olsa bir hafta içi geçer. Demek 3 gün bilen 10 gün içi de değil. 10 gün içi geçer. Bir mola örgünüp. Şüstriyle ola olsa 3 günde örgünüp oladı. Yiçeli adıyla adam olsa 10 günde örgünüp olsa bulurken. Akıda elbette yoklamız yine kaytarı otamız. Like düğmeçesini basıp koyuyla. Yoksa komentariyede uzun fikirlerini yazıp olduyla. Padili istekliyle dostlarınge, çelileringe, kanallarınge cönetoriyle. Bizden uzaklaşmayla. Pasta patbisesi düğmeçesi var. Bas postalarning qizil tugmacha shunday qorayib oladi biz xursand bo'lamiz sog' bo'linglar salomat bo'linglar.